Onam aytgan talaba qiz sizmisiz? Qancha kutishim kerak yana, o'tiring. Salomim so'lim so'lim, ko'ksimdadir o'ng qo'lim, ta'zim bilan. O'tiring. To'yimizni kortejiga bitta Rolls Royce va atrofiga 10 ta Jeep. Lokatsiya tashlayman, o'zim yetib boraman. Agar yo'lim yo'lingizda bo'lsa, sizni ham olib olaman. Avtobus bilan ketsakchi uyga. Voy, ichimdagini aytdingizda, tushadi, tushadi. Maydalashib o'tirmayman, mayli mahriga oppoq gelik bo'lsin. Qani, nima gap o'zi? Manga qora, yo'q, мокрый asfalt. Nima? E, rangini farqi yo'q, o'zingiz bilasiz. 10 ta sigir olib bering, sigir sog'aman, viz viz viz. G'uh, viz viz viz. Bor, bor, bor. Fransuz, nemis, turk va xitoy tillarini mukammal bilaman. Man shkatulka qilish bilaman, g'isht teraman tekis. E, siz menga yo'q, siz gap yo'q. Faqat endi ozgina chalalarim bor, to'yga ozgina kir mashina, maishiy texnikalar, mayda chuydalar shunaqa. Voy, man zo'r joyda bilaman. Turing, o'rningizdan ko'rsataman. Qayeri? Ishonch do'konlarida 2, 3, 4 may kunlari mahsulotlarga 50 foizgacha chegirma bo'lyapti. 50 foizgacha. Ha, mana bu avtomat kir mashina 50 foizli chegirmaga tushgan. Yarim narxiga olib ketsangiz bo'ladi. Yo'q, e, siz oldin qayerda edingiz? 50 foizli chegirmaga smartfonlar ham bor. Mana, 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 suv tekin. E, sizni oldinroq ko'rsam bo'lmasmidi man? Xo'sh, nima deysiz? E, yo'q, qali. Muhabbatim eslang yorini yuzidan.